ish haqi pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni moskva hamda moskva os yurtdoshlarimiz diqqatiga biz sizlarga ishonchli registratsiya xizmatimizni tavsiya etamiz registratsiya tayyorlab berish va uni продлениa bo'yicha deport va zapretni tekshirish bo'yicha bizga murojaat qilishingiz mumkin tayyor bo'lgan hujjatlarni metrogacha yetkazib berish xizmati bepul murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning aholi turmush darajasini oshirishga qaratilgan chora tadbirlar ko'lamini kengaytirish fuqarolarning daromadlarini ishchil oshirib borish siyosatini davom ettirish hamda ularning ijtimoiy muhofazasini kuchaytirish shuningdek pedagog va tibbiyot xodimlar mehnatini qo'shimcha rag'batlantirish maqsadida birinchi 2024 yil 1 sentyabrdan boshlab pensiyalar va nafaqalar miqdori 15% ga oshirilsin bunda pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 428 yuz ming so'm yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 834 yuz ming so'm nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 920 yuz ming so'm etib fuqarolarga to'lanadigan boshqa pensiyalar va nafaqalar miqdorlari ilovaga muvofiq belgilansin ikkinchi 2024 yil 1 oktyabrdan boshlab byudjet <imk> tashkilotlarida ishlovchi tibbiyot xodimlari shuningdek maktabgacha umumta'lim o'rta maxsus professional va maktabdan tashqari ta'lim muassasalari va tashkilotlari muruvvat internat uylari bolalar va mehribonlik uylari bolalar sanatoriyalarida ishlovchi pedagog xodimlarning ish haqi miqdori o'n besh foizga oshirilsin byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi miqdori o'n foizga oshirilsin mazkur bandning ikkinchi boshida nazarda tutilgan xodimlar bundan mustasno mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 million bir ming so'm bazaviy hisoblash miqdori 375 yuz ming so'm etib belgilansin uchinchi byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqlari pensiyalar va nafaqalar miqdori oshirilishi bilan bog'liq xarajatlar o'zbekiston respublikasi davlat byudjeti hamda iqtisodiyot va moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi mablag'lari hisobidan qoplansin